100 litrda 10 ga 5 profil bu mana. 10 bu yog'i 5 akalar. Mana o g'alada. Bu yog'i 5 akalar. Mana Allohga hamd bo'lsin. Ustani qo'y. Ukamizni Xorazm viloyatiga Hazarat tumaniga yoqib tekshirib chiqarib yuboramiz. Olim bobo osh markazidan Yodgor akam zakaz berdi, bitta sinab ko'raylik, yoqib ko'raylik. Osh markazi stalovoy bor ekan, akani stalovoyni qo'yib yoqib isitib ko'rar ekan. Agar ma'qul kelsa yoqib ko'radi. Yana 3-4 ta zakaz beraman, garelka ham zakaz beraman dedi. Ozgina latta mato bilan qizdirib olish uchun moyga choplab turib yoqib olamiz. Shunda ichiga sovoramiz g'aladonini. Iloji bo'lsa shu yerda yonsa yaxshi bo'ladi. Qizib olgandan keyin buni ochib qo'yamiz akalar. Faqat tomchilatib yoqamiz. Shu holatda tomsa to'lish kamroq bo'ladi, isishi ham, ekonomikasi ham zo'r bo'ladi. Aka mana ko'rib. Zakasimizni atrobotga pechkamizni Xorazm viloyatiga Hazarat tumaniga yoqib tekshirib chiqarib yuboramiz. Olim bobo osh markazi olgan akalar so'rashyapti mana. Tutashtirib olganinglardan keyin sekin tiqib yuborasizlar akalar mana. Qizib olguncha jichcha ochib qo'yasizlar, oxirigacha yopib qo'ysizlar. Mana boshlandi mana. Tortish boshlandi. O'timiz buni tiqqandan keyin tiqinglar, tiqqandan keyin mashada yonish kerak. Sababi mana tomadida mana mayikka olib kelib qo'yasizlar, tutashtirgani ozgina latani. Mana shu yerga olib kelib qo'ysanglar mana. Ovozini ham ko'rishinglar mumkin. Moyni qo'yamiz mana moyni. 5 minutda tagiga yoq. Ashhadu an